5 million скидка ni ko'rganman, 10 millionni ko'rganman, lekin 50 millionni ko'rganim yo'q. Тем более mana bu mashinaga. JAC GS6 50 million скидка bilan xarid qilsangiz bo'ladi. 1 oktyabr o'qituvchilar kuni, murabbiylar kuni munosabati bilan 10 kun davomida скидка ga qo'yildi mana bu mashina. 330 million sotilgan mashinamiz 280 million so'mga скидка ga tushdi. Xohlasangiz buni oq ranglari hamda мокрый ranglari mavjud. Xohlagan rangingizni tanlab olsangiz bo'ladi. Mashina crossover, 1.5 turbina, lyuk, panorama, hamma narsalari bor. Zamonaviy texnologiya, любой bitta narsalari bor. Bunga ham конкретный скидка berilgan. Telefon qilinglar 93 655 11 21. To'liqroq ma'lumot olsalaringiz bo'ladi. Bunga ham lyuk, 1.5 turbina motor, liftback, orqa bagajlari полный katta bo'ladi. Лобовой bilan ochilgani uchun liftback hisoblanadi. Qo'shimcha aytib ketaman, M3 M4 sunraylarimiz yetib kelgan.